2018-19 Cobalt avtomobili do'stlar. Biz abez ekan bu. Metanimiz bor, abez yo'q. Kraskasi qanday ekan bu? Kraska toza, bir qolmoqchi. Kraska top toza. Charm xabarlar qo'yilgan. Tiyib qolayotgan bagaj oxirgacha ochmadim. Mexanik karobka 86800 probek bo'lgan torpedga. Salonimiz orqa tomonlari do'stlarmi? Ko'rishlar mumkin. Kraska toza. Narxi qanchada aka buni? 10000 bo'lsa beraveradi. Narxi 10000. Telefon nomerlari 90 953 55 56. 10000 faqat naqd yo variant kim chiqaveraman aka bu? Bank bo'lsa beraveradi. Yoki bank orqali ham bo'laveradi. Faqat shuni yana bormi? Bitta shuni o'zi. O'zingizniki bu, trechali emas. Qiziqqanlar bo'lsa, mana bemalol telefon qilib, savdolashib olishinglar mumkin do'stlar. 2023 mokri asfalt rangida Cobalt avtomobili do'stlar. ABS'imiz bor, mashina benzinda. Kraskasi qanday aka, toza? Kraska top toza. Mashinaning orqadan ko'rinishlari. Alalarimiz. Tihonlarimiz bor, poliklı qilingan. 13100 km bo'lgan ekan tarpetga. Salonimiz orqa tomonlari. Tak-tak. Bizim probek bo'lgan, telefon nomerlari 97 725 07 08. Kraska top toza. Aka narxi qancha ekan? 12.5. 12.5 kami bor. Faqat naqdmi yo variant kim chiqaraman? Faqat naqdga, telefon nomerisi yozilgan. Faqat shuni yana bormi? Bor. 22. Bumi? Bu ham bor 22. Bu gazli 22. 22 narxi qanchada aka buni? Buni narxi 12.5 bo'ldi. Bu 12.5 kraskasi? Toza. Kraskalari toza. Probek 42000 bo'lgan. 42400 tarpetga. Salon orqa tomonlari. Narxi qancha dedingiz buni? 12.5. 12.5. Balolarimiz qotdi, yaxshi turibdi. 4-chi pakelina metan gaz bor. Bezabez ekan bu. Bezabez. Bezabez gazligi. Bu abezlisi. Metan gazi 37000 bo'lgan, kraskasi toza. Metan gaz qo'yilgan. 37000 probek. 37000 turis. Bu narx qanchada aka? 12300. 37000 beraman. 12000 bo'lsa beraverasiz. Telefon nomerlaringiz 97 725 07 08. Shu uchalasimi yana bormi? Bo'lmaydi. Shular do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa, men bemalol telefon qilib savdolashib ko'rsanglar bo'ladi. Abeslari bor ekan, endi motorni ochayotmadim. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar bemalol. Xo'p, hurmatli obunachilar, Sergeli mashina bozoridan, Cobalt'lardan bizga Marakadan video qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xudajon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz charchamayapsizmi? Rahmat, alhamdulillah. O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Sog'lig'ingiz. Rahmat, zo'r. Ko'rinmay ketdingiz. Ha, xizmat safarlari bilan bir yilga ketuvdik, keldik. Ha. O'zingiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz zo'r. Mana hurmatli va musobarda yurgan yigitlar uchun yaxshi-yaxshi Cobalt'lar taqlab qo'yibmiz. Avtomati ham bor, mana mexanikasi ham bor, nol probegi ham bor ana mexanika. Nol probeg. Kisa kelishtirib beraveramiz. Qanday narxni ola bozorda narx qanday ekan? Narxlar hammadan arzonroq qilib kelishtirib sotyapmiz biz hozir. Yo'qlingizda oshib ketmadimi mashina? Yo'q, tushib ketibdi. Tushib ketibdimi? Mana avtomati turibdi, 22, 97000 yurgan, gaz pas, hamma narsasi bor. Tomchi kraskasi yo'q. 12000 ga naqdga beraveramiz. 11900 ga naqd bilan pul kelsa beraveramiz. 11900. Nechi pulga bermadingiz o'zi bozor so'ragan? Bozor hozir so'rab o'tiribdi, birov o'sha 11800 beraman deb bermay o'tiribdi. Beravermadingizmi 100 ga? Endi kelsa hozir beraveramiz. Sal to'lashib turib, qotish kerak-ku mashinani.
Xudo xolasa 100 cha to'lashadigan joyim bizda 11800 so'm berib olamiz mana. 11800 so'm. 11000. Ha, ona 12,5 mingga turibdi mexanika. 5 probiga. Ha, uni ham berib olamiz. 12,5 ming naq puli bilan kelsa berib olamiz. 12,5. 12,5 ming. 24 mexanika 5 probik mana. Bu ham bizdan. Bemalol kelaversa. 5 probik. 5 probik mexanika. Keyin mana yerda turibdi. Bu qancha yurgan mana yurganlari? Bu 97 ming yurgan bu. 97 ming yurgan. Top toza, bir tomchi kreskasi yo'q. 4-inch pakalikni gazi ham bor. Aha. Keyin mana 2019 bor. 135 ming yurgan. Qancha? 136 ming yurgan. Top toza. Buni ham bir tomchi kreskasi yo'q. Gazam qo'yilmagan, benzinda yurgan mashina. Benzinda? Ha, kelsa 10900 ga bera olaman mana shu mashinani. Narx bilan kelsin. 10000? 10900 ga bera olamiz. 10900. Xohlasa bank o'zlariga bo'lsa, bank ham qilib beramiz. Bank ham chiqib kelaveradi. 2,5 ming. Bankni o'zingiz qilib berasizmi, o'zlari qilib oladi? Xohlagan sa o'zlari qilib olsin, xohlasanglar bankiga aytgan bankiga borib qildirtirib yuraveramiz. Farqi yo'q. Pulni shu qaysi bank ma'qul kelsa shu bankdan qilib beramiz. Avtomat 5 probeglar yo'qmi? Avtomat 5 probeglar bor, ular ham chiqyapti 13700 dan. 13700. 600 dan chiqaramiz. Ko'proq endi sal bilganlar xohlashyaptida, sal pul arzon deb, qulayroq deb. Ikkitagi bob sal bozor. Cho'ntak bob. Cho'ntak bob, bu yerda oy-oy to'lovga qiynalib qolmaylik deb xohlashyapti. Sababi hozir ko'proq odam olgandan keyin qiynalib qolyapti, chunki yaqinda bir mijozimiz kelibdi, bizdan olmagan, boshqadan olgan, sal oylik to'loviga qiynalib mashinani endi sal shu puli bo'lmagani uchun 5-4 ming arzonlik sotaman deb kelibdi-da. Sotaman deb. Sotadi, chunki ular yo'q, undaqa kliniklar ko'payib ketdi. Sababi hozir olishga oladi-da, keyin qiynalib yuradi, to'lolmay. Muammo shunda bo'ladi. Hisob kitob to'lmaydi. Hisob kitob to'lmaydi. Hisob kitob olib endi olgandan keyin ishlash ham kerak-da, ko'plar ishlamaydi hamda, quri yotadi-da, men qiynalib qoldim deydi. Ular 24 soat oladigan bo'lsa, 20 soat yotyapti-da, 4 soat ko'chaga chiqib yerda aylanib, oltitaga chiqib, oy tugab qolgandan keyin kallasi aylanib to'lolmay qolyapti. Bir oy to'ladimi, ikkinchi oy keyin to'lolmaydi. Shu bilan qo'shilib 3 oy bo'ladi-da, oxiri mashinani sotishga tushadi. Ular ishyoq emas, dankasa odamlar bo'lmoqlar. Ularga emas, bankdan kredit olmoqchi edi. O'zi ularga emas, tahsil qilish. Ular shu bir joyga kirib olib, bir axlanalikmi, yotib turib bir qandaydir bir dankasa odam ishini qilish kerakda. Bu tahsil qilib bankka pul to'layman degan odam dankasani ishi emasda bu. Bu mehnatkash, mas'uliyat odamni ishi bu. Keyin yigitlardan so'raymiz, shu bilib olish kerak. Qaysi bankdan qaysi qanaqa foizi bor, ular surishtirib olish. Qaysini ko'proq tavsiya qila olasiz? Oylik shaqqi bo'lsa ipoteka. Oylik shaqqi bo'lsa ipoteka. Oylik shaqqi bo'lmasa, hech narsasi bo'lmasa, kapital bo'lgan. Kapital, ha? Keyin Aziyalans bankdan ham qilib beramiz. Xudo xolasa kelsa. Hozir mana vodiy taraflarga bir xil banklar bermayapti, ko'p avtosalonlar ham kredit bermayapti, nimaga unaqa? Vodiyda ko'proq shusterlar foyda qilgan, ular olib turib 1-2 minutda mingandan keyin bayagidek bank tiklini to'lolmaydi. Bank keyin sarson, ular sarson. Shu bilan keyin 5-6 oy bo'ladi, keyin mashinani olib qo'yadi. Bank bankrotga uchrayaptida. Ko'proq pulini to'lamagani uchun olib qo'yapti. Shuning uchun shunday bo'lyapti. Menimcha shunday deb aytdi bankda xodimlari. Boshqa narsalar bilmadim. Vodiyga ham beradiganlari bor, bermaydiganlari ham bor. Mana bu Qashqadaryo Surxondaryoga beradigan bor, bermaydigani bor. Har xilda. Qilib beraveramiz kelsa. Avvalambor o'zi olayotgan mijozni o'zi toza bo'lsa bo'ldi, bankdan kredit bo'lmasa chiqarib beraveramizda. Istoriyasi. Istoriyasi toza bo'lsa bo'ldi. Yana qanday mashinalar bor? Yana bizda Gentra bor. Aha. Qora avtomat Gentralar bor. Ularni ham 14,5 mingdan qilib beraveramiz kelsa. 14,5dan? Hamma navorot ichida turibdi. Keyin arendaga mashin bor, Spark. Spark. 2011 birinchi foizi. 5000
200 dan chiqib keladi aringda yuk. Nasiya savdoga beramiz. Kelsak, kelishsak, nasiya savdoga qilib beramiz. A, Nexia 2 lar ham bor, nasiya savdoga qilib beramiz. Xohlagan mashina bor edi, nasiya savdoga. Agar xohlasa. 12 ming aka ko'ring. Mana mijozlarim, eski mijozlarim qaytib kelib olib ketyapti. Kraska toza aka. Narx bilan kelsa bizga yaxshiroq bo'ladi, ko'proq. Narxiga shtirga. Narxi yaxshiroq. Narxi bo'lmasa, mayli, pulimiz kamroq bankga bering desa ham, farq qilib qilib beraveramiz. Bank ham. Sizning mashinangiz yoqmay, bozordan tanlasa-chi? Uni ham olib beramiz. Uni ham farq yo'q. Xohlasa kesinda mana bozordan bitta mashina tanlasin. Shunga xizmat haqini beradi, o'zi bankga chiqarib beraveramiz. Ha. Muammo yo'q unda. Yurganiga chop-chopga xizmat haqini. Tekinga ishlamaymiz-ku. Shunday. Tekinga kim ishlaydi hozir? Bu hamma joyda bor. 900 ga beraveraman. 11900 ga beraveraman. Muammo yo'q mashinalarda. Hamma mashinadan turidan bor. Faqat trik kelsa trikdan turibdi. Yangi Cobalt, yangi jintralar ham bor. Jintral luki yo'q avtomat. Aha, necha pul ular? 15 mingdan chiqib keladi. 15 ming. 11900 dan chiqaramiz. Naqd pul bilan kelsa kelishtirib beramiz. Yangi videoda kommentariyada ko'pchilik yozibdi, qimmat ekan senda. Eng arzon qilib beraman, kesin pul bilan eng arzonini sotadigan odamman. Ha, bu falonchidan muncha edi, arzonida. Bu qimmat bo'lsa, mendan olmasin, arzonini olaversin. Ular negativchilar bor, o'zi ular olmaydi mashinani. Ular tekdan shu odam shu kirib, o'zini negativ fikrini bildirib o'tiraveradi. Ularga faqat mana shunaqa negativ gaplar kerak, mag'zo olish kerak. Bir so'mga qimmat odamlar. Ular gap men uchun kapik ham qimmat. Arzon bo'lsa kesin arzonini olsin. Meni olsin deb iltimos qilayotganim. Xuddi shunday bo'ladigan odamlar. Otang bozor, onang bozor deydi. Yetarli o'zimga yarasha. Men kelib turib uni agar ishonasizmi, mana shu odamlarga mana shu mashinani bozordan 1000 dollardan qilib bersangiz ham olmaydi. Ha. Olmaydi u odam. Nimadir xavfi bor deydi. Ha, uni ular shunday chiqgan. Ular faqat men bir narsani aytaman, ular bir burchakka kirib olib, faqat negativ yozishdan boshqa ishni bilmaydi. Ularda faqat shu narsa rivojlangan, boshqa narsa rivojlanmagan. Miya rivojlanmagan ularda. U miya bilan yashamaydi ular. Ular faqat gap so'z bilan yashaydi. Odamlar birinchi o'rinda o'zi kelib ko'rib, surishtirib, keyin xulosa berish kerakda. Keyin u odamda qimmat ekan, keyin u odamda arzon ekan degan gapni gapirish. Mashinaga men kelib esperabi ko'p oldi, 13 mingga beraman desam kelmaydi. Uni puli yo'q, u bechara u. Ushlamaydi u, qur negativ bilan yotadi shug'ullanib. Kommentariya bilan. Uni hech kimlar faqat shunaqa ular Rossiyaga bo'lsa ham ishlamaydi. Ular Yevropaga bo'lsa ham ishlamaydi. 4 kunda qaytib keladi. Ular faqat noliydi. Hayotda noligan odamning ishi 1-2 bo'lmaydi. Nolib shu bilan o'tib ketadi. Ishi ozroq nolisa, yana vaqt o'tib, umri o'tib ketadi shu bilan. Bizga farq yo'q, mana kesin shunday gapdi. O'zi men qilmoqchi bo'lsam, o'zi bozorga kesdim-da, erkakcha gaplashaylik, mana bozorga kesdim-da. Xohlagan mashina nega bilasizsin? Bankga o'tadigan mashina, yo'qsa naqdmi? Ular naqd ololmaydi-ku, bari bankga oladi. Bozorga qarab qo'yasizda siz ham naqdni. Bizlarga shu 2 so'm, 7-8 so'm. Ha. Ko'p ko'plik qilar. Yil qatori qo'y, masalan. Qo'yamiz. Ulardan arzon sotadi, ulardan ham qimmat ham sotmaymiz. Biz hammadan qatori bozorga qarab, bozorga sotamiz. Tushunaman. Meni 600 ta mashinam bor. Men eng arzoni sotaman, meni arzoniga bo'lsa javob beraman degan gapni ishlatmayman. Chunki meni bittasi kelib turib, gap uchun ham mana mashinani ol. Yangi Cobalt 5 mingga beryapman, men seni arzon sotdim-ku. Ha, shunday javob ber deysa men nima deyman? Unda ham bo'ladi. Shunday odamlar ham bor-da, gapingga javob berasan, men 5 mingga sotdim mana mashinani, nima deyman? Shuning uchun har bir gapni o'ylab gapirish kerak. U bir xillari ko'ryapman, javob bunday bunday deyapti. Nakasiz qilib berolmaydi u gapiga, javob berdisa. 10 ta mashinani yarim pulni bersin qani, zo'r bo'lsa. Bittani qilib beradi. Ha, bittani. Bu yoqdan chiqarib olaveradi. Shuncha kerak emas menga. Lutti ovoz gaplar. Aytganingizdek 10 tani shu arzon tekinga bersin qani. Bozorda ham mana shu menda arzoni yo'q deb ikkitasi qarillaydi. Undan arzonini men topib beraman xohlasam. Ha, lekin men uni surishmoqchi emasman, birov ishiga aralashmoqchi emasman. Xohlaganday sotsin, xohlasa
2 barobar qimmat sotmaydi, xolosa 2 barobar arzon sotmaydi, farqi yo'q. Birov demak gapirmaydi. Mana mashinalarimiz turibdi, kelsin, ko'rsin, olsin, yoqqanini qilib beramiz. Chiroyli. Xohlasa o'zi mashina tanlasa, o'zi tanlagan mashinalarni ham bank, sank, yo'q-yo'q qilib beraveramiz. Muammosiz. Arenda nima deydi? Nasiya savdoga aylanib turibdi mashinalarimiz, ularni ham qilib beraveramiz. Umuman muammosiz. Gap odamlarni kelib tanlab, o'zlari qaysi mashina ma'qul desa olib ketishida. Siz lekin sunnat eng yaxshi blogersiz, mana shu yerda blogerlar ichida ko'raman. Kommentariyada ham, boshqa joyda ham o'zingizga yarasha hurmatingiz bor. Sizga rahmat. Mana shu tikib yigitlarni chiroyli qilib SMP qilyapsiz. Sizga yana ham rivoj berib, ishlaringiz bundan ham yaxshi ko'rkirab, shu ertaga bundan ham tanilroq bloger bo'lib ketishingizni so'rab qolamiz. Shunaqa bir yaxshi haqiqatni chiqarib turinglar, haqiqat gaplarni chiqarib turing. Hozir $1000 ham, $1.5 million ham mashina chiqib ketyapti. Chiqaryapti-da. Lekin ertaga u qiynalib qolyapti-da, chunki asosiy muammo nimada bo'ladi? Asosiy muammo oylik to'lovida bo'ladi. Bu yerda oylik to'lovga qo'shilyapti bu narsa. Taniga urib-yuboradi-da bu yerni. Taniga oylikni. Oylik to'lov bilan chiqib ketyapti. U bechara oylik to'lov $1000 pul bilan men mashina olib chiqdimmi-ku deyapti-da. Buyog'iga bir 2 oy to'laydi, 2 oydan keyin u sekin qarz qilish boshlaydi. Sababi assalomu alaykum bo'ladi. Mashina olgan odam birinchi o'rinda bitta mashina emas-da, bu bankka pul to'lamaydi-ku. U ishtirok tushadi, ishtirok pul to'laydi, u mashinaga zapchas qo'yadi, unga pul to'laydi. Yo'q deydi, boshqa deydi. Yo'q deydi, uni hisob kitobini olib ish qilish kerak, yigitlarga shuni maslahat beramiz. Hisob kitob mana shu hammasiga aqli yetsa, hisob kitob qilinsa, to'lasin, olsin deymanda. Iloji boricha naqdiga olsin, naqdini asalda. Naqdiga boshqacha. Mayli, mana Cobalt'ga pul yetmasa, Nexia'ga pul yetsa, Nexia olmasin deymanda. Yo'q, men Nexia minmayman, lekin Cobalt minaman, vaqtida to'lab, shu yerda ishlayman. Hozir harakat qilaman deb niyat qilgan bo'lsa, uni undaqa bankda olaversin. Endi yigitlar musafirda yegan yigitlar ko'plar ob otasiga podarka qilyapti, uydagilarga podarka qilyapti. Bizga farqi yo'q. Shahardan turib hamma narsani hal qilib qo'ysa, kimdir odami kelsa, podarkaga ham olib borib beraveramiz uyiga, tayyor qilib. Xohlagan mashina, xohlasa trekker ham, xohlasa ma'lumisi ham, lube mashina bor. Masalan, birdan istaga javob berilmasang, bir 10-15 odamga javob beriladi. Sababi xohlamay bozor to'lamasin. Xohlagan mashina tanlab olib beradi, biz bankga uyga borib podarka qilib kelaveramiz. Muammo yo'q unda. Muammo o'zlarida faqat vaqtida kelib shu to'lasa bo'ldi. Ertaga shu bank bilan oldim degani bu sotib oldim bo'ldi meniki degani emasda, uni erta to'lasa bor. O'ylab chiqmishsin deymanda. Tushunarli. Legatalar borki mana legata shu kiga kelsa muammosi yo'q, shu bir bak benzin ham qo'yib beraveramiz. Boricha. Boricha. Shu keyin kelishsak polik soligini ham qo'yib beraveramiz, mana bozor olib qo'yib beraveramiz. Muammosi yo'q. Tayyor qilib beraveramiz. O'tirib bilan legatalar bor. Tayyor maosh o'zi mana to'lov, tayyor maosh hamma narsasi bor. Muammo yo'q unda. Do'stlar bo'lmasa, nomerlarini qo'yib qo'yamiz ekranga. Agar qiziq bo'lsa, mashina kerak bo'lsa telefon qilishadi. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat sizga. Bo'ldi. Charchamang. Gap yo'q sizga, sizga rahmat. Bersin. Ishlaringizga omad. Rahmat. Do'stlar bo'lmasa, videorolik tushgan joyda yakunlaymiz. Videomiz ancha cho'zilib ketdi. Agar kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, xohlasin Cobalt, xohlasin Gentra, xohlasin arendaga, Vikupkaga, Nasiyaga telefon qilaverasiz, ekranga nomerlarni chiqaramiz. Muaraka deb saqlab qo'ysanglar ham bo'ladi do'stlar. Bo'lmasa, shu joyda yakunlaymiz. Hammaga rahmat.